lekin arendaga berishga ham zo'r joy. Hozir Novoskovskiydamiz, navbatdagi premium kvartiramizni ko'rgan ekanlar, ko'rib turganingizdek, uyimizga yangi remontdan chiqqan, hali hech kim yashamagan, hamma jihozlari bor, mebel texnikalar qoladi. 74 kvadrat ketdi. Video davomida men tushuntirib ketaman, albatta ma'lumotlarni berib ketamiz. Bir chekkadan obzor boshlaymiz. Qarang, mana kiraverishimizni, albatta podyezdga kiraverishimizni shunaqa kattagina ostona qilingan. Bu yerda shkaf, prashnilar mana joylashtirilgan, albatta. Qarang, men har bitta kichkina detaligacha e'tibor bering. Qarang, mana bunaqa stollarni ham qo'yib ketishgan. Ko'p joylarda remont qilishadi, albatta bu narsalarga e'tibor berishmaydi. Shkaf ochilganda albatta remontingizni bizmasligi uchun, albatta shunaqa kattagina ostonamiz kutaveradi. Qarang, 1+ formatida qilingan remontimiz, ya'ni ikki xona, ikkinchi xonamiz studiya formatida qilingan. Ko'rib turganingiz, mana bu joyimiz, demak, zal mehmonxonamiz. Qarang, shaharga shunday chiroyli qaralgan joyi. Bitta ko'rsating. Hozir balkonlarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Demak, keling. Bu yog'imiz mana zalimiz, mehmonxona, dam oladigan zonamiz, bu yog'imiz demak oshxona zonamiz, albatta mana shunday holatda hamma narsamiz demak qoladi. Gap etdik bu narsani. Demak, bunimiz mana video davomida sizga adashdim, menimcha 1+ emas, 2+ deb aytiladi bu joyimiz. Ya'ni ikkita yotoqxona plus zal bilan oshxona studiya formatida qilingan bo'ladi. Bu kichkina yotoqxonamiz, ko'rib turganingizdek, bu yerdan demak balkonga chiqishimiz mumkin. Keling. Ko'rsating shunda balkonni. Hovlisida shunaqa bolalar maydonchasi va kichkina yashil hududi bor. Podolda parkovkasi ham bor. Agar kerak bo'lsa, sotuv bo'limidan $15,000 ga sotilayotgan ekan. Balkondan shunday shahar kaftdek ko'rinadi. Demak, uyimizni 11 qavatlining 8-qavatida joylashgan. Juda ham chiroyli manzara bo'ladi, albatta. Keling. Endi bu yog'imizni sanuzel ko'rsating. Sanuzelimizni. Endi keling, bu yog'imizni, demak, katta yotoqxonamizni ko'rib turganingizdek, juda ham shinam, juda ham did bilan qilingan, albatta. Bu uyimizda demak, turar joy majmuasi Vitsin deyiladi, albatta. Novoskovskiy, Akey Cityga yaqin joyda. 74 kvadrat plus balkon 6 kvadrat, 81 kvadrat bo'lyapti. Demak, narxi 185,000 so'ralyapti. Joyida kelib savdolashingiz bo'ladi. Kadastrlari chiqqan, eng muhimi, ko'p novostroykalarda qiyin bo'ladi, bilasiz. Kadastrlari bor, bemalol olib-sotib qilsangiz bo'ladi. Demak, pastda o'zim telefon nomerimni qoldiraman, bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Lekin arendaga berishga ham zo'r joy.